Homiyimiz Smile T savdo belgisi. Sardor aka bilasizmi? Tomoshabinlarni ko'rib, muxlislarni ko'rib, to'lqinlanib, bularga minnatdorchilik bildirgim kelyapti. Obijon, bizni quvontiradigan holat mana shu. Tomoshabinlarimiz bilan bir qatorda bizni ko'rsatuvimizga mehmon san'atkorlarimiz ham tashrif buyurishgan. Keling, ularni birma-bir tanishtirib o'tsak. Ketdik. Demak, Zikavrab loyihasining 3-chi mavsum finalchisi, ajoyib xonanda Elmurod Ziyoyevga guldurasi qarsagilar. Olqishlar. Estradamizning yorqin yulduzi, Nihol mukofoti sovrindori Sharof Muqimov. Yana bir ajoyib xonanda, nimasi bu ashulasi bilan butun o'zbek xalqini ko'nglini zabt etgan inson Ulug'bek Xaliqovga guldurasi qarsagilar. Hamda ularning familiyadoshlari, estradamizning yorqin vakillaridan biri, ustazoda san'atkor Sanjar Xaliqov. Aziz do'stlar, bugungi mehmon san'atkorlarimiz orasida eng aziz mehmonlarimizdan biri, mehmonlarimizning qirolichasi desam ham bo'laveradi. Ajoyib inson, ajoyib xonanda Umidaxonim Mirhamidovaga guldurasi qarsagilar. Tashrif uchun rahmat. Umid opa, kuzatib borayotgan bo'lsangiz, bizni ko'rsatuvimizda syurpriz sharti bor. Ko'rsatuvimiz so'ngida. Bugungi syurpriz sharti mehmoni siz bo'lasiz, agar qarshilik qilmasangiz. Yana bir ajoyib xonanda, ajoyib inson Shohrullo Abdullayevga guldurasi qarsagilar. Tashrif uchun barchangizga yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz. Obijon, keling, agar tomoshabinlarimiz tayyor bo'lsa, biz boshlaymiz.
Az yurtdoshlar dasturimiz davom etadi. Hayron bo'layotgan bo'lishingiz mumkin. Jahongir Xo'jayev, Diyorbek Bekjonov, Abbos Xo'ja Akromovlar nega bugun sahnada yo'q deb? Ular bugun sahnaga chiqishmaydi, chunki hozirda ijodiy safar bilan Gruziya davlatiga ketishgan. Bugun biz o'zimiz maza qilib aristokratlar ko'rsatuvini olib boramiz. Sardor Abdumannonov, Obidjon Nasriyev, nima deyapsizlar ey muxlislarga? Biz hozir mana Ozarbayjon aeroportda turibmiz. Hozir yetib boramiz, to'g'rimi? To'g'ri, hozir kutinglar, biz hozir zo'r TV'da bo'lamiz, xudo xolasa. Azizlar, aziz teletomoshabinlar, aristokratlar ko'rsatuvini oxirigacha kutinglar. Biz uchovimiz zo'r sahna ko'rinishi sizlar uchun tayyorlab qo'yganmiz va real hit battle ham bo'ladi. Muxlislar, unaqa qaldamanglar, biz ketdik, ko'rishamiz. Ketdik. Bo'ldi, bolalar, bo'ldi. Yetib kelsanglar bo'ldi, muammo yo'q. Demak, biz aristokratlar ko'rsatuvini to'liq jamoa bilan boshladik. E'tibor bersanglar, hayotda har birimiz o'zimiz uchun turli qonun qoidalari va prinsiplarni yaratib olganmiz. Aynan mana shu qonun qoidalar asosida biz yashaymiz, to'g'rimi? Tasavvur qilinglar, hamma narsada ham baribir me'yor bo'lgan yaxshi. Shunaqa inson bo'lsa-ki, nima vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar mana shu qonun qoidalardan bir qadam ham chetga chiqmaydigan odam umuman o'zgacha bir vaziyatga tushib qolsa qanday bo'lar edi? Demak, bizdagi navbatdagi sahna ko'rinishimiz aynan mana shu mavzuda. Tomosha qilamiz, olqishlar. Sarvar, yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Sizni ham direktga chaqirdilarmi? Ha, muammo bo'pti, katta muammo. Nima gap aka? Xitoydan kelgan katta texnika bor-ku, qimmatbaho suv ishlab chiqaradigan. Xo'sh, o'sha buzilib qopti. Yo'q, uni nafasingizni siqiling, buzilib qolgan bo'lmasin. Tag'in bo'ynimizga qo'yib uni kreditga mashina olib qo'yganman. Ishdan bo'shatib yuborsa, oyligimizni olib qo'ysa nima qilamiz? Okay, qarang. Kreditga mashina olib qo'ygansiz, to'g'rimi? Men kreditga 5 xonali uy olganman. Har oy palon puldan pul to'lashim kerak. Jon yetaydi, bor-ku. Siqilib tinchlik bo'lsin. Hay. Yig'ildinglarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerga nima sababdan yiqqanimni bilsanglar kerak-a? Yo'q, bilmaysiz, xo'jayin. Ha, bilmaysizlarmi? Yo'q. Xitoydan keltirilgan yangi uskunamiz buzilibdi. Voy, bunga esa sizlar aybdorsizlar. Ha, xo'jayin, qanaqasiga biz aybdormiz? Axir u uskunani ortida 50 tadan ko'p odam ishlaydi-yu. To'ppa to'g'ri. Ha, baraka toping. O'sha 50 ta odamga kim nazorat qiladi? Ularga kim mas'ul, a? Biz-a? Sizlar. Demak, sizlar o'rgatmagansizlar. Yo'q, xo'jayin. Biz o'z qo'llarimiz bilan o'rgatganmiz. Mana o'chirasan, bu yerdan yoqasan, to'g'rimi? To'g'ri, ko'rsatmalar bilan o'rgatgansizlar. Lekin instruksiyaga o'rgatmagansizlar. Ey, men sizlarga necha marta aytaman, har bir ishda tartib, intizom bo'ladi deb, instruksiyaga amal qilish kerak deb. Mana misol uchun, telefondan foydalansangiz, ha? Instruksiyaga amal qilasizmi? Amal qilasiz. Kompyuterni ishlatganingizda instruksiyaga amal qilasizmi? Amal qilasiz. Xo'jayin, instruksiya anu tartib qoidasimi, kitobchasimi? Ha, qo'llanma deyiladi o'zbekchasiga. Ey, hattoki qiz bola bilan tanishib, unga uylanayotgan paytingizda ham ayrim bir instruksiyalarni bajarasiz. Tushundingizmi? To'g'ri, xo'jayin. Xo'jayin, shuning uchun har doim instruksiyaga amal qilish kerak. Tushundinglarmi? Yana nima bo'ldi? Dahshat! O't chiqdi, yong'in! Binoga o't ketdi. Tezroq qochinglar, qochinglar. Ey, shoshmang! Aytinglar qilingizga. Ey, men hozir sizlarga nima deb turibman, ha? Ha, instruksiyaga amal qilish kerak deb turibmanmi? Qanaqa instruksiya, xo'jayin? Yong'in ketyapti, tezroq chiqib oling. Ha, qanaqa instruksiya bo'ladi? Yong'inda qanday harakatlanish kerakligi haqida instruksiya chiqarilgan sizlarga. Hamma? Ha, mana xo'jayin, oldin ketdik endi shuni. Ha, xuddi shu. Ketdik xo'jayin. Qayoqqa ketasiz? Bunga amal qilish kerak. Ha, amal qilamiz, xurna yozib. Birinchi punkt. Yog'in chiqqan paytida xavotirga tushmasdan o'zingizni bosib oling. Xo'p, bo'ldi, mana hammasi yaxshi. Ketdik endi, xo'jayin, yuring. Shoshmang. Juda ko'rinib turibdi-da, o'zingizni bosmaganingiz. Mana, o'tiringlarchi mundoq. Sizlarga hozir ichki xotirjamlik mashqini o'rgataman. O'tiringlar. Nima? Qanaqa mashq, xo'jayin? Yog'in ketyapti. Ey, biz ham qarab turganimiz yo'q. Instruksiyaga qarab harakatlanyapmiz, xo'pmi? O'tiring bunday. Xo'jayin, shartmi shu? Agar instruksiyaga amal qilmasangiz, ikkalangizni ham oilangizni olib tashlayman, tushundinglarmi? O'tiringlar, chordana qurib o'tiringlar. Ha, ana endi chuqur nafas olib, men xotirjamman deb aytdim. Men xotirjamman. Ey!
Buni shoshmasdan aytish kerak. Bo'lmasa foydasi yo'q. Boshqatdan chuqur-chuqur nafas olamiz. Men xotirjamman. Men xotirjamman. Men xotirjamman. Men xotirjamman. Ana bo'ldi. Bo'ldi. Ketdi xo'jayin bo'ldi. Ey shoshmang. Ey hali bir ikkinchi punkti bor. Nima? Xo'sh, ikkinchi punkt. Yong'in chiqqan paytida kerakli hujjatlar va qimmatbaho buyumlarni olib oling. Ana, xo'jayin, bu yerda kerakli hujjat ham, qimmatbaho buyum ham bu bizning jonimiz. Jonimizni qutqaraylik, ketaylik. Bu yerda eng qimmatbaho hujjat mana bu instruksiya bo'ladi, tushundingizmi? Ana, hujjatlarni olib kelinglar. Bo'pti, tez-tez o'tiring. Hamma hujjat. Hammasi. Tak. Kerak emas. Kerak emas. Bu ham kerak emas. Mana ular kerak. Ye? Mana bu hujjatni bir oydan beri qidiraman. Ah, bo'ldi, demak kerak. Ey. Ko'p aqlingizni oling. Bu hujjat kerak emas. O'zim ham yoqib yubormoqchi edim. Tak. Ularni nimaga? Abular kerak. O'qinglar. Bo'ldi, hojay. Oldim. Ketdi, hojay, ketdi tezroq. Ketdi. Oldim. Hali 3-chi punkt bor. Ye. Xo'sh. Qanaqa 3-chi punkt? Hojay. 3-chi punkt nima ekan? Yong'in chiqqan paytida o't o'chirish xizmatiga qo'ng'iroq qiling. Ana. Shundan boshlamaysizmi? Tezroq. Ey, Mirzalimov. Siz nima, ish vaqtida telefondan foydalanish mumkin emasligini bilmaysizmi? A? Nima? Qo'ying telefoningizni. Hojayim, yo'g'i bo'lyapti, qarang, o'lib ketamiz hozir. Qarang, ish vaqti. Instruksiyaga amal qilsangiz o'lmaysiz, tushundingizmi? O'zim telefon qiling, hojayim, qiling. Tezroq qiling. Nomerini mana men bilaman. Nomerini. Ey, aqlingizni qilmang. Men xodimlarimdan yordam olmayman, xo'pmi? Xo'sh. Do'stimga telefon qilamiz. U aniq biladi. O'tgan safar mashinasi olib ketganda o'ta o'chirish xizmati chaqirgan. Alo. Ha, Ahmad. Yaxshimisan? Sog'lar yaxshimi? A, Dombrobatdinchmi? Ha, rahmat. A, biz ham yuribmiz, yuribmiz. A, biroz yonyapmiz-da. Biroz emas, yarim yoni bo'ldi, xo'jayim, biroz emas. Ha. Senda o'ta o'chirish xizmati nomeri yo'qmi-da? Foydasi yo'q? Ha? Baribir kech kelishadi. Uni sizga ishlab soladi deysanmi? I? Kelganga yarasha hali suv ham bo'lmaydimi? Yo tovba. Mayli, qo'yaver, beraver. Instruksiyada shunaqa yozilgan ekanda. Ha? Bo'ldi, bo'ldi, eslab qoldim, xo'p. Mayli, kelinglar. Berdimi? Bo'ldimi? Bo'ldimi, hojay. Hozir, hozir, telefon qilaman sizga. Hey, hali ham shu yerdamisizlar? Binoni yarimdan ko'pi yonib bo'ldi, tezroq qochish kerak, bo'la qolinglar, bo'la. Shoshmang! Abdumannanov, ana bu yoqqa kelingchi. Siz nima paytdan beri ketib kuygan tovuq qo'shib, bu yoqdan bu yoqqa yuguryapsiz, a? Rostdan ham kuydi-da. Ha. Mana bu instruksiyaga amal qilmasangiz, boshqa joyingiz ham kuyadi, xo'pmi? Instruksiya? Instruksiya nima u? Ey, instruksiya bu, yog'in. O'zimiz tushuntiramiz. Bular tushuntiradi. Ha, yaxshi. Bular. Ey, nima qilyapsiz? Ha, telefon 101 tikan telefon. Ha, to'g'ri. 101. Ey, 101. Iltimos, tezroq. Ha. Alo. Ha, assalomu alaykum. O'tuvchining xizmatimi? Ha, biz yaxshi. Biroz yonyapmiz, ha. O'zingiz baraka topib, biroz biz yonib kul bo'lamiz, tezroq kelsa. Ey, aralashmay, xo'pmi? Hozir sizga hayfsan e'lon qilib, oyligingizdan mas qolaman, tushundingizmi? Alo. Ha, biroz yonyapmiz. Ha, menga qarang aytgancha, kelganingizdan keyin ishlab solmaysizmi? Ha, suyingiz ham bo'ladimi? Bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmasa, 5 daqiqada kelamiz. Bo'lmasa, shoshmasdan kelaveringlar, xo'pmi? Haliga yo'l qoidalariga, instruksiyaga amal qilib kelinglar, xo'pmi? Ha, xo'jayin, aytib qo'ying, yo'lda kameralar ham bor. Kamerani oldi, sekin o'tib ketsin. Ha, yo'lda kameralar ham bor ekan. Ehtiyot qilib kelaveringlar, xo'pmi? Ha, adresmi? Adres Aristokratlar ko'chasi, Smile City binosi. Yaxshi. Xo'p, xo'p, mayli, kelinglar. Ketdik. Ketdik, xo'jayin, yuring, yuring. Ey, shoshmanglar, ey. Ha. Ey, qaqqa shoshasizlar, ey. Hali keyingi punkt bor bu yerda. Ha? Nima bu, dostonmi bu? Voy, bu instruksiya, bu instruksiya. Xo'p. Yong'in chiqqanda o't o'chirish moslamasi bilan olovni o'chirishga harakat qiling. Ana. Xo'jayim, qanaqangi moslama? Bu olovni 10 mashina ham o'chira olmaydi. O, shaxsan menichi, shashlik bo'lish niyatim yo'q. Xayr, nima deyapsan, to'xta.
qaytib yorqingizga. Agar aytib qo'yay, agarda mana bu instruksiyani oxirgacha bajarmasanglar, ikkalaringizni ham ishdan bo'shataman, tushundinglarmi? Sizlar mana buni o'shanda amal qilib turinglar. Men hozir o't o'chirish masalasini olib kelaman. Hoca, pastami? O'zi olib kelay, yugurib chiq. Evet, demayapti. O'zim ishlayman. Hamma. Bu toshbaqa yurishchi 10 soatda kelar. Tezroq mana bu instruksiyani yo'q qilish kerak. Bu yerdan chiqib qutulish kerak. Narsalarni olib ketdik, bosh tashib ketdik. Narsalar bor. Telefonim, hammasi daftarim. Bo'ldi. Ketdi. Hamma narsa. To'xta. To'xta, narsalar olib ketyapti. Qimmatbaho dokumentlar. U ham ichida ham bor. Uni oling. Bu yerda yo'qsi narsa. Telefonim qani? Ha, mana. Qani? Dokumentlar qani? Qani dokumentlar? Ha, o'jayim yo'q. Yo'q, xo'jayin! Yo'q, xo'jayin! Padaringlarni atib yo'qating! Mana shu padarlarni at, olovni o'chiraman desam, battar alangalatib o'zim ko'rib ketdi, hamma ham yonib ketdi-da. Uni ustiga ustak, pastda 3-4 kishi asabini bizdi-da. Nima dedi? Nima deydi? Ey, binoga kirmang, bu yer yonyapti deydi. To'g'ri aytibdi. Ey, ahmoqlar, men hali instruksiyani oxirigacha bajarganim yo'q. Ey, hali sizlarga amr yashib kerak dedim. O'shandan kirib keldingizmi? Ya, albatta-da. Ya. Xo'sh. Bo'pti, xo'jayim, instruksiyangiz tugaydimi bugun? Xo'jayim, ketaylik, iltimos, yonib ketamiz. Keyingi punkt. Xo'sh. Derazalarni qora parda bilan yopib chiqing. Ana bo'lmasa. Nima? Ey, qanaqa qora parda? Yo'q, qora parda. Pardani o'zi yo'q. Topish kerak. Instruksiyaga amal qilish kerak. Keling, undan ko'ra oq matoni ustimizga yopiling. Kavalli bo'lib tayyorlashib ketamiz. Ha? Kavalli bo'lib qoladi. Ey, joy ketdi. Shuni uylanmagan baqali. Shuni ishingizga ham, burdim, o'zingizga ham. Nima? Ketdim. Ey, Zalimov, ishdan bo'shatildingiz. Xo'ja, yaxshilab qarangchi, momada keyingi punktda ustingizga tuz sepib, shashlik bo'lib pishing degan joy yo'q ekanmi? Hozirda. Ayoq, bunaqa joy yo'q ekan. Ishingga ham, o'zingga ham, oyligingga ham. Nima? Ey! Qanaqa xodimlar ishlaydi bu yerda? Instruktor nima degan bilmaydi. Xo'sh, keyingi punkt megan. Ha. Yong'in chiqqan paytida elektr jihozlarini elektr tarmog'idan uzing. Ana bo'lmasa. Hozirda. Xo'sh. Ruvay. Kompyuter o'chirish qoidasi qanaqa edi? Ha. Uska kiramiz. Zavershit rabotu. Ana. Bunda o'chyapti. Ungacha narsalarim avvalay. Xo'sh. Ana va kerak. Ana va kerak. O, nasıl? Ya, ana o işte. Ya, instruksiya qolib ketasi. Eng kerakli ishi. Ya, bu yer yonyapti-ku. Ha, bir yerdan chiqaman. Ya, bu yer ham yonyapti. Endi qayerdan chiqaman? Ha, o't o'chiruvchilarni chaqirganman. Ular meni qutqaradi. Ungacha instruksiya bilan boshda tanishganmiz-da. Xo'sh. Birinchi punkt. Yong'in chiqqan paytda. Aziz do'stlar, sizlarga ajoyib yangiligim bor. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, yurtimiz, xalqimiz juda ham tez rivojlanyapti hozirgi kunda. Yer sharini istalgan nuqtasida o'zbek xalqiga mansub bo'lgan insonlarni uchratish mumkin. Angliya, Amerika, Fransiya. Mana yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa xabar eshitib qoldim. To'g'risi juda ham xursand bo'ldim. Bizni o'zbek xalqimiz, o'zbeklarimiz nafaqat yer sharida, balki galaktikada ham bor ekan. O'zga sayyorani ham biz qo'lga oldik. Mana xabaringiz bo'lsa, Juma Nazar aka, yorqin isbot. Ko'rganlar bormi? To'g'ri, qoyil qoldim. Juma Nazar aka avvalan borgan ekanlar, biz juda ham qiziqdik, bu xabardan xursand bo'ldik va Juma Nazar akani aristokratlar ko'rsatuviga taklif qildik. Demak, sizlarni Guldiroz qarsagilar bilan biz hozir boshlaymiz. Juma Nazar akani o'zlaridan eshitamiz. O'zga sayyorada nima gap? Mahalla komitetida nima gap? Guldiroz qarsagilar. Ha, harakatlar!
chiqaraman. O'tgan safargidan sharmanda qilsangiz, dadalingizni chiqaraman. Bo'ldi. Assalomu alaykum azizlar, yana bir bor ko'rsatuvimiz davom etadi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, hozir telekanallar juda ham ko'payib ketgan va ana shu telekanallarda bir-biridan ajoyib ko'rsatuvlar ham ko'payib ketgan. Ajoyib ko'rsatuvlar bilan birgalikda oldi qochdi mavzudagi ko'rsatuvlar ham hozir afsuski juda ham ko'p uchrayapti. Avvalgi ko'rsatuvlarimizni yaxshi ekanligini menimcha ota-onalarimiz, katta yoshdagilar albatta tasdiqlashsa kerak. Masalan, Mehr ko'zda, qishloqdagi tengdoshim, shunga o'xshash ko'rsatuvlar umuman o'zgacha edi. O, kallamga zo'r fikr kelib qoldi. Aynan mana shu qishloq hayot ko'rsatuvini hozir mana shu aristokratlar sahnasida namoyish qilsak nima deysiz? Bitta qilib ko'ring, qilib ko'ring. Men o'sha qishloqdagi tengdoshim ko'rsatuv boshlovchisi, ana Saodat O'rmonovamidi? Shunaqamidi? Ayol shu jurnalistimiz ovozlarini o'xshatib, shu ko'rsatuv olib borishga harakat qilaman. Qani, bitta qarsa, ket. Muzika bormi? Surxondaryoning baland tog'lari etagida bir qishloq bor. Odamlari sodda. Yoniga borsangiz bir piyola choyini berib qani oling deb turadi. Chollar erta sahardan navaralari bilan ko'cha tekishadi. Endi qishloqchilikda. Bo'ladim, mashinaga borsam bo'ladim. Ket. Azizlar, demak, Zo'r TV kanalida qishloqdagi tengdoshim ko'rsatuv efirda va biz bugun ham chekka qishloqlardan biriga tashrif buyuramiz. Biz tashrif buyuradigan xonadon sohibi barchalarga yaxshi tanish bo'lgan, so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda juda ham mashhurlikka erishgan inson Juma Nazar aka bo'ladilar. Agar tayyor bo'lsangiz, biz ularni xonadonlariga tashrif buyuramiz. Ketdik. Marhamat. Ket. Assalomu alaykum Juma Nazar aka. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Aytib o'tish joizki, siz juda qisqa muddatlarda ijtimoiy tarmoqlarda katta mashhurlikka erishdingiz. Buni sababi esa o'sha o'zga bir olamga borib kelganingiz bo'ldi va sizni o'zingiz aytishingizga qaraganda bu birinchisi emas ekan, to'g'rimi? Shu haqda gapirib bersangiz. Endi 90-yil 25-martda birinchi marta borgan bo'lsak, ikkinchisi 18-yil 25-aprelda tashkil bo'ldi. Samarqandga ketayotirib, Samarqandda Jambay tumanida taksidan tushganimda shu ortimdan kuzatib kelayotgan uchar likapcha xodimlari menga qarata katta projektorlarni yoqib, meni to'xtatdi. A nima qildingiz keyin? Siz to'xtatdingizmi? Ular to'xtatgan payt? Endi meni oyog'im ham ishlamay qoldi, tilim ham ishlamay qoldi. Boshqalarga ko'rinmasdi, mashinalar o'tavorardi. Faqat menga ko'rinardi. Kelgan likapcha yerni, ko'chani bir chetiga kelib to'xtadi. Likapcha shu yerdan 30-40 sm yerga tegmay turgandi. Ha, demak, yerga tegmasdan muallaq holda turardi, to'g'rimi? Shunday. Shunda bir ayol kishi tushib kelib menga qarata: "Keling, Juma Nazar aka. Keling." deganda meni oyog'im ham ishlab ketdi. Tilim ham ishlab ketdi. Ha, tushunarli, demak, siz ayol kishini ko'rib tilingiz ishlab ketdi, oyog'ingiz ham ishlab ketdi, to'g'rimi? Shunday. Endi likapchani stipendiyasiga oyog'imni qo'yib chiqqanimda ikki erkak kishi bor ekan. Jami 3 kishi. Men ular bilan quchoqlashib ko'rishdim. Demak, ular bilan quchoqlashib ko'rishganingizga qaraganda, avval ham ko'rishgansiz, qadrdon bo'lgansiz endi, to'g'rimi? Shunday. Ular meni o'zining xonasiga taklif qilishdi, bir stolga o'tirganimda. Sal narroqqa borishib, o'zlarini tillarida bir nimalar haqida gaplashishdi. Keyin kelib, "Aka, sizni biz yerdan butunlay olib ketamiz." deganda men: "Yo'q. Men yerda qolaman. Vatanimda qolaman. O'tgan safar ham butunlay bormagandim. Agar shu safar ham olib ketsalaring, olib borib ko'rsatasiz, qaytarib tushirib qo'yasiz," dedim. Baxtiyor o'zida deb javob berdi. Demak, farzandlaringizni, navaralaringizni ko'z tikmagandi endi, to'g'rimi? Shunday. Endi ularda bizga o'xshab tuman hokimi,
viloyat hokimi degan narsalar yo'q ekan. Bizda mahalla komiteti bo'lsa, ularda ham mahalla komiteti bor ekan. Endi kelgan bir xonaga kirganimizda bir ayol kishi, mana o'zimiz ham kompyuterlarimiz bor. Kompyuterda ishlab, ularni kompyuterlari 8 metr. Ha, demak, ularning kompyuterlari shunchalik bahaybatki, 8 metrni tashkil qiladi, to'g'rimi? 8 metr. Shunda hali qiz bir knopkachani bosganda hali podshohdan bittasi, "Aka, bitta qarang-da" deganda, bunday qarasam, o'zimni rasmimni chiqartirdi. Birinchi kulgim ham qistab ketdi. Shu borib bir aylanib keldik. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Mana Jumanazar aka, suhbatimiz juda ham qizg'in ketyapti. Endi meni ko'p savol qiziqtiryapti-da endi. Masalan, shunaqa savol qiziqtiryaptiki, odamlar nafaqat boshqa davlat, balki boshqa bir viloyatga sayohatga borishsa ham o'zlari bilan nimadir sovg'a olib qaytishadi esdalikka. Siz naqd o'zga olamga borib kelibsiz. O'zingiz bilan olib kelmadingizmi nimadir esdalikka? Men o'sha o'zga olamga borganimda bir xushovoz xonandaning ovozi menga yoqib qoldi. Juda ham shirali ekan. O'zga sayyoralarda nima qilasan? Yerga kelib, zikavirab ko'rsatuvda qatnash deb o'zim bilan olib kelganman. Ha, yaxshi, demak siz o'zga sayyoralar tomosha qilamizmi birgalikda? Tomosha qilamiz. Marhamat, boshlashinglar mumkin. Stop, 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 stop. Juda ham g'alati marosim ekan, adashmasam bu kuyov salom, to'g'rimi? Kuyov salom, shunday, shunday. Juda ham g'alati marosim ekan, keling mana shu bema'ni marosim bizni mamlakatimizda yoyilib ketmasdan shu yerda to'xtatib oldini olamiz. Nima dediz? Mayli, mayli. Yigitlar, mamanga qarashinglar, oshga. Sog' bo'linglar, bunaqa bema'ni ish bilan shug'ullanmanglar, iltimos. Yigit kishiga yarashadigan ish qilinglar, iltimos. Jumanazar aka, suhbatimiz juda ham qizib ketyapti. Endi men ochiq aytishim kerak, mana shu aynan shu mavzu ijtimoiy tarmoqlarda ommalashgan payt sizni gaplaringizga ko'pchilik unchalik ishonqiramadi-da, men shaxsan men ham ishonmadim. Shuni bir iloji bormi haqiqatan ham o'zga sayyoraliklar mavjud ekanligini isbotlashni? Ko'pchilik menda internet tarmoqlarida men ustimdan juda kulishdi. Men bugun shu narsaga oydinlik kiritmoqchiman. O'sha o'zga sayyoraliklarni soat 6 ga oshga chaqirib qo'yganman. Juda ajoyib. Juda ajoyib. Azizlar, demak Jumanazar aka o'sha o'zga sayyoraliklarni oshga taklif qilganlar. Keling, hammani ko'z o'ngida ularni birgalikda chorlasak. Ular meni chaqirishim uchun mana shu apparatni tashab ketishgan, men ularni hozir chaqiraman. Qani, marhamat. Boshlashingiz mumkin. Azizlar, tomosha qilamiz. Yerga tushyapti.
judayam ajoyiblik yopchi, mana yerga qo'nyapti. O'tgan safar juda tez tushgandi, bu safar bilmadim. Gaz ketib olganmi? Bilmayman. Ha, mana. Ya ana o'zlari ham tushdi. Kelinglar, kelinglar. Mana bular meni do'stlarim. Aha. Qolganini hozir o'zingiz bilib olasiz. Jumanazar aka, qayerda edingiz? Ha, keldingmi? Charchamayapsanmi? Qanday? Malajonim. Jumanazar aka. Jumanazar aka, o'ylashim bo'yicha bu ayolni biroz tanigandek bo'layapman. Bu bolalar ham sizning bolalaringizmi shunda? Meni farzandlarim, xuddi shunday. Siz oxirgi marta 2018-yil borganman dedingiz. Bularning yoshlari biroz to'g'ri kelmayapti-ku. Endi men sizga intervyuda boshda ham aytdim, 90-yil ham borganman dedim. Ha, demak, avval borganingizni ham quruq qaytmagansiz, to'g'rimi? Birinchi. Birinchi borganimda meni uylantirishgandi. Aha. 2018-yil shu bolalarimni ko'rsatgani oborishgan ekan, 20 ta qizim 100 ta o'g'lim bor ekan. Ha, 120 ta farzandingiz. Jami 120 ta. Ular sizni qanaqa kutib olishdi? Qanaqa munosabat bildirishdi? Endi qo'yaverasiz. Ular meni u tarafimdan quchoqlab, bu tarafimdan quchoqlab kutib olishdi. Juda yaxshi, juda yaxshi. Ularda bitta odat bor ekan. Mana masalan, mana qo'l bilan salomlashsa farzandli bo'lar ekan. Ayo'g'im. Akang bilan so'rash. Yo'q. Ko'rganimiz, ko'rishganimiz. Jumanazar aka, yuring, ketamiz. Yo'q. Men senga oldin nima aytganman, hozir ham aytaman. Men vatanimda qolaman. Hozir osh yegandan keyin shu narsani hal qilamiz. Qani, oshga chiqinglar. Demak, Jumanazar aka hammani so'riga taklif qilyaptilar. Marhamat, chiqib olishinglar mumkin. Chiqinglar. Yana kimdir keldimi yo faqat shularmi? Jumanazar aka, nega bizni Hindistonga olib ketmadingiz? Axir aytganingizki, jadu bilan ko'rishtiraman deb. Rohitjon, balam, sen xavotirama, osh yeb olgandan so'ng men seni Hindistonga o'zim likopchamda tashlab o'tib ketaman. Tashlab qo'yasiz aka. Osh yeb ol, keyin. Xo'p, juda yaxshi. Men bu yigitni biroz tanigandek bo'lyapman. O'sha sen yolg'iz emassan filmi, ya'ni jodu filmi qahramoni Rohitjon, juda yaxshi. Demak, Jumanazar aka nima qildi endi? Endi menga ishonmaganlar, mana ko'rib olishinglar mumkin. Ustimdan kulganlar, qaranglar. Buta davom etdi. Juda yaxshi. Aziz tomoshabinlar, demak, biz ko'rsatuvimizni aynan mana shu qizg'in pallalarda yakunlamoqchimiz. Agar ko'rsatuvimizning birinchi soni ommalashadigan bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarda biz uni ikkinchi qismini ham suratga olamiz. Ikkinchi qismi albatta mana shu uchlik yopchani ichida va o'zga sayyorada bo'lib o'tadi. Biz sizlar bilan esa hozircha ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Bo'ldi, yaxshimi? Oshga keling. Oshga chiqaylik, bo'ldi. Qani, oshdan. Voy, olsaram, oshdan ye. Aziz yurtdoshlar, dasturimiz davom etadi. E'tibor bergan bo'lsanglar, aristokratlar ko'rsatuvining har bir sonida biz qaysidir san'atkorga taqlid namoyishini sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Bugun ham ajoyib bir taqlid namoyishi tayyor turibdi. Oranglarda afsonaviy san'atkorlar Ruslan Sharipov va Yulduz xonim Usmonovalarni sevib eshitadigan, mazza qilib tinglaydigan insonlar bo'lsa kerak albatta. Demak, Sardor Abdumannonov hamda Maftunaxon Xolmurodovalar aynan mana shu ijodkorlarni 20 yil oldingi ijodlariga bir nazar solishgan. Yo'q dada, tekmayman shaf yorug'liga. Kuylagi kir bo'lsa-yu
hammamiz televizorda film, kinolar ko'rib o'tirgan paytimiz oralarda nima asabimizga tegadi? To'ppa-to'g'ri reklama. Filmlarni orasida reklama chiqib qolsa juda ham asabimiz buziladi. Tasavvur qilinglar, endi filmlarni orasida emas, mana shu filmlarni ichida ham reklama bo'lsa qanaqa bo'lardi? Demak, hozirgi sahna ko'rinishimiz aynan mana shu mavzuda. Va sahnamizda Jahongir Xo'jayev, Diyorbek Bekjonov, Asal Abdullayeva hamda Abbos Xo'ja Akramov. Marhamat. Men seni duelga chaqiraman. Gaping ham chaynalib qoldi, men seni o'sha duelda yutaman. U baribir meniki bo'ladi. Adashasan. Men uni tanladimmi? U meniki bo'ladi. U seniki yo meniki bo'lishini qo'limdagi to'pponcha hal qiladi. Tayyormisan? Ha, kuning bitta. Seni ya. Yo'q! Adriano, Fernando, kerak emas. Sen aralashma. Ana endi kuning bitta. Fernando! Так, stop! Bo'ldimi? Bo'ldimi, yaxshimi? Qoyil, boshi zo'r bo'ldi menga, yoqdi. Rahmat. Senga gapir. Qaranglar, bolalar, shu epizodni boshqatdan syomka qilamiz. Yaxshi o'ynamadingmi? Yo'q, zo'r bo'ldi. Bu kinoyimizga homiy chiqdi. Mana, yaxshi. Qora suv kirsovini hamda Dolby zvachkalari. Mana. Menga qaralaring, yaxshilab reklama qilmasalaring, bu gonorarini kamaytirib yuboraman. Nima qilishimiz kerak buni? Va ssenariyda yozganman, va. Voy, voy, voy. Mana senga. Menga qarang, yo'q, yo'q, stop, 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 menga qarang. Bizga kovboymiz, kino bo'yicha, ssenariy bo'yicha ozma. Kovboy o'tir, kirsovni reklama qilmayman-ku. Voy. Ta, lekin ozma, men zivachka ham kovboyga. Tak. Gonorar kerakmi? Ha? Kerak. Tushunaringmi? Jo'ra. Boshlaymiz, davay. Mer. Tushundim. Davay, davay, tezda. Qay, lekin g'alati chiqdi. Qo'y. Kirsovun. O'ynaver. Ketdimi? Ha. Men seni duelga chaqiraman. Men seni o'sha duelda yutaman. U baribir meniki bo'ladi. Adashasan. Men uni tanladimmi, u meniki bo'ladi. U seniki yo meniki bo'lishini qo'limdagi to'pponcha hamda og'zimdagi Dolby zvachkalari hal qiladi. Yo! Adriano, Fernando, kerak emas. Sen aralashma. Menga qara. Og'zingdagi saqich, qo'lingdagi to'pponcha hech nimani hal qilmaydi. Chunki menda qora suv kirsovunlari bor. Qora suv kirsovunlari har qanday dog'ni ketkizadi. Kuning bitdi. Seni ya. Yo! Yo! Fernando, Fernando. Axir axir ko'ynagimni dog' qilding-ku. Ey, xavotir olma. Axir qora suv kirsovunlari har qanday dog'ni ketkizadi. Ha, bo'ldi. Mening yaxshi chiqdi. Tak, xo'sh, shukr. Bo'ldimi? Gonorarni bering, bizga ketsak bo'ladi. Nima qilding? Sanga qo'shsan. Nima qildim? Reklama qilmaysanlarmi? Ha, hoy, reklama qildim-ku, qo'limga ushlab olib kirsovunni. Xomiydan qanaqa pul olganimni bilasanmi? Ho, sal urg'u berlaring, ho, urg'u berlaring. Boshqatdan urg'u ber reklama qildim-ku, dopi dedim. Kovboy, kovboy o'tir kirsovunni aytdim. Kirsovunni-chi, sal balandroq ovoz etib, alohida urg'u bergan. Sen ham dopi zvachka qila. Chaynab-chaynab bergin, tushundingmi? Boshqatdan olamiz. Kakras bitta xomiy bor. Voy, yanami? Yanami endi. Mana, skotch bilan sha. Naftizing, ko'z dorisi. Buni voy, naftizing, santi reklama qilasan, tushundingmi? Kovboylar, kovboy naftizing tomisadi men. Voy, u tomisadi. Bu paytda skotch ham okey. G'alati emasmi? Tak, gonorar kerakmi? Kerak. Kerak, bitta. Kerak, mana gonorardan ushlayapsiz siz lekin. Bitta. Davay boshladik. Tezlash. G'alati chiqadi lekin kino. Men kinosi bir tengi chiqmadi. O'z bilasiz, biz aktyormiz. Nima edi so'zim? Ha, bu chaqirardi. Men seni duelga chaqiraman. Men seni o'sha duelda yutaman. U baribir meniki bo'ladi. Yadashasan, u meniki bo'ladi. U seniki yo meniki bo'lishini qo'limdagi to'pponcha hamda og'zimdagi Dolby zvachkalari hal qiladi va ko'chmas skotchlar bilan men to'pponchamni skotchlab olaman. Ko'chmas skotchlari bu sizga kerak bo'ladi.
Yok! Yok, Adriano, Fernando, gerekmez. Sen aralaşma! Ey, menge kara! Ağzindeki dolp izvaçkası hem de kolindeki koçmaz koçları senge yardan beri olmaydı. Çünkü mende arası kır savunları var! Arası kır savunları! Harkanday dağını ketkizadı! Hani endi kuning bitti! Seni ya! Yok! Fernando! Fernando, dur! Kon! Kimimge kon tekdi! Havatır olma! Ahır karasu kır savunları! Harkanday dağını ketkizadı! Adriano, nima qilib qo'yding? Juliana, yig'lama. Yig'lama o'zimning farishtaginam. Axir yig'lasang senga ajin tushib ko'zlaring qizarib ketadi. Menga yig'lash yarashadi. Chunki menda ko'z qizarishdan saqlovchi naftizin dorasi bor. Ko'zingiz qizardimi, naftizin tomizin? Naftizin. Uf, bo'ldi. Ketadi. Tak, stop. Bo'ldi. Bo'lmay qo'ysa. Savuningizni ushlayman. Yo, shoshma. Menga umuman sallani jiroying yoqmayapti, nimaga dur? Voy, senga qaraq ijob. Kerak o'kiz. Sizni ham ssenariyingiz bizga yoqmayapti, kechirib qo'yasiz. Menga qara, hozir Xomila telefon qilib, menga jalba qotdi, nimagadir? Sanchi, yaxshi reklama qilmayapsan. Shuna ushlaysan-da qara. Men senga o'rgataman, rejissor manu-ma. Qara, qora suv kir sovunlari. Bilsan. Kino ham mayna mosiligi chiqib ketdi lekin. Sen aytasanki, hop ko'ynagi dog' bo'lyapti bu global muammo, tushunasanmi? Bunda oshiysan-da, voy ko'ynagi dog' qilding, qara u, qara u deysan. Menga qarang, bu kinoni odamlar ko'radim ish qilib. Va ko'radi, voy soqqichda sen bo'lding, nima qilasan keyin? Menga qarang, men o'ynamayman. Men ham o'ynamayman. Men o'ynamayman. Tak. Gonorar kerakmi? O'shani suyab turibdi-da. Ha, o'yinsanlar. Takras boshqatdan syomka qilamiz, xomiy bor. Yanami? Bo'ldi endi. Hadi xomiy qo'shuradimi? Yo'q. Bu safarchi xomiy sal boshqacharoq. Bitta e'lon bor. Nimani e'lon? Shuni sen o'qib yuborasan, tushundingmi? Keyin bitta qo'shimcha personaj bor, u vashga zo'r o'ynaydi. Tushundingmi? U bilan ishlab olaylik bo'lmasam repetitsiya qilib, aktyor bilan qo'shimcha. Bu u selxozni bitirgan professional u. Tushundingmi? Ay, yaxshi. Bo'pti, ketdi, olaylik. Aka, so'zimiz qoldimi o'zimda? Qarang, o'zgarib ketdi. Yo'q, normal emas. Ha, bo'ldi, men. Tak. Bo'ldi, xalasho. Jo'raxon, masofka. Qarsi cholchilik ishlarida pulga olib kelganman. Ha, bular hapsalasi bir tiyin bo'lib qotdi kinodan. Ketdimi? Ha, tavba qildim, ey. Ey xudoyim. Men seni duelga chaqiraman. Men seni o'sha duelda yutaman. Xolasang, ol senga u. Menga ham kerak emas, o'zing ola qol. Mayli. U seniki yo meniki bo'lishini qo'limdagi to'pponcha hamda og'zimdagi dolpi zvachkalari hamda ko'chmas skuchlari hal qiladi. Seni hozir skuchingni chiqarib qo'yaman. Skuch! Yo! Yigitlar, otsanglar otinglar. Menga qara, og'zingdagi o'sha dolpi zvachkalari hamda hamda qo'lingdagi to'pponcha va ko'chmas ko'chlari senga yordam bermaydi. Chunki menda qora suv kir sovunlari bor. Kuning bitdi. Kuning bitdi. Seni ham kuning bitdi. Yo'q. Yo'q. Fernando. Yo'q. Fernando, dur. Axir ko'ynagim dog' bo'ldi-ku. Mana bu yerga dog' tegdi. Endi men qanday qilib ketkazaman, yo xudo. Ey voh! Sen xavotir olma. Axir menda-ku qora suv kir sovunlari. Qora suv kir sovunlari har qanday dog'ni ketkazadi-ku. Bo'ldi, men ketdim, bo'ldi. Yo, voy, voy, voy. Ha, voy yotishing kerak, o'zingga. Kechiras. Adriano, nima qilib qo'yding? Juliana, shunaqa ham xunuk bo'lasanmi yig'lasang? Yig'lama axir. Xavotir olma. Chunki menda ko'z qizarishdan saqlovchi naftizin dorisi bor. Ko'zingiz qizardi, mana shu naftizin tomizingizni eldim. Naftizin! Fernando, o'lishingdan oldin mana buni o'qigin, bu juda ham muhim. E'lonmi senda? Diqqat, e'lon.
yangi qora Nexia bor 2012. 12 ming yurgan. Realni qiziqqanlar mashina o'rniga qilinglar. Qochib qol. Kraska tegmagan. Qochib qol. Qochib qol. Qo'shimcha personajmi bu? Ha. Qochib qol. Kino nahvolini qaranglar. Tak, stop. Qochib qol. Stop, aytadi. Aynan o'sha bo'lib ketdi. Va bo'ldi, stop. Men qo'rqsam ekan. Voy, men qo'rqsam. Qala o'ynadim, zo'r o'ynadimmi? O, asha chotga o'ynading, o'zim ham havasim kelib ketdi. Qo'rqsam mana buni olib qo'y. Voy, nima qilyapsan, ahmoq? Bularni oldi berma, galvar, tashqariga chiqib tur. Sen zo'r o'ynading, gap bo'lishmas. Okay, gonorarimizni bering, biz ketdik. To'xtalar. Nimani olaman? Men ketdim. O'g'ling menda bog'chada mashinada o'yin o'ynaganman. To'xtab turlaring. Voy, men qara, kinomi yo video, anu reklamaning rolikmi bu? Men qara, kino. Reklama roligi. Soqqa kerak yo'q. Nima qilasanlar? Kino pino olmayman men. Men reklama roligi olaman endi. Men qaralayim. Sallachi homila salladan jalba qilyapti. Tushunyapsanmi? Boshqa aktyor o'ynatdi, deyapti. Jinnimi u? Shuncha reklama qilib beryapmiz-ku. Men qara, boshqatdan olamiz. Yanami? Ha, qara. Mahmud sovundichi, sen tuzuqroq reklama qil. O' bilasan, bu sovun u. O' bu sovun. Ya qo'ysangiz-chi. Men unaqa reklamada ishlamayman. Ya, ya, ya. Voy, rostdan. Men qara, salom bo'lmading. Men qara, menga mani kuldirib jonimga tegibdi. Kuldirmasdan o'ynasa, qo'shmasdan. Bu ovoz o'ynamasdan zo'r. Reklamani o'zi shuni taqozo qilib turibdi-da, hozir kabbo o'tirib, kirsam reklama qilib. Bo'pti. Men shoshilaman. Nima reklama qilish kerak? To'xta, yo, to'xta, sanchi skotch yaxshilab reklama qil. Nima qilasan-da? Mani qo'limdagini skotch bilan o'raganman, deysan. Voy, to'g'ri. Balcha ham tushunmasa kerak-a, bu reklamani o'ynalaring. Buni kakras boshqatdan syomka qilamiz. Qara. Topacham ber. Voy, kerak emas senga endi bu. A, men nimada otib o'ldiraman? Ssenariy bo'yicha otib o'ldirishim kerak. Endi Kirsovunni otib o'ldiramanmi? Nima qilaman? Ahmoq, homiy chiqdi. Homiyni narsasi bilan o'ldirasan. Mana. Nimada o'ldiraman? Mana, ketchup. Voy. Oshirib yubordi lekin. Ata, kim? Oka, ey, rejissyormisiz? Kimsiz bilan? Ok, ketchup. Nima boshiga urib o'ldiramanmi buni? Nima qilib o'ldiraman? Odam o'lmaydi-yu bunda. Ketchup yemagan uchini ochib olasan, to'nka. Otasan keyin. Ha, uchi bilan otasan. Yaxshilab bossang uchidan chiqadi. Xudoy. Qara, senga ham to'pponcha kerak emas. Men nima qilaman? Sosiska bilan o'ldiraymi? Voy, voy. Xotdog yasaylik kelamiz birga. Sosiska bilan kelisha olmadim, narximni ko'tara olmadim. Men qara, sangachi mana Bahrom akaning xlabushkalari bilan o'ldirasan sen. Ha, voy, tovba qildim. Aqlingiz yo'qda? A, bu bayramonayu, men o'ldi, g'alati emasmi bunda ozimni o'ldirsam? Bayram. Yo, bu seni bu sen buni o'ldirishing, bu bayram bu. Bular stop bo'ldi. Men o'ynamayman, bo'ldi, yig'ishtirdik. Men o'ynamayman bu kinoni. Iltimos. Tak! Gonorar kerakmi? Bo'ladi hozir. Bilasanlar, bir uchalar. Mana, ssenariyni yozganman, ko'rib olaring. Keyin to'g'ri qildim, ssenariyni. Ha, ey, qarasan, men o'qib oldim. O'qib oldingmi? Bo'ldi, tushunarli. Mana shu oxirgisi, men boshqa dubl qilmayman, pulimni berasiz, men ketaman, boshqa yerga ketaman. Yetarlicha pul topdik, mana shu oxirgisi. Motor! Jo'rahol, boshladik. To'g'ri qildim, to'g'ri qildim. Astag'firulloh. G'alati bo'ladi endi hozir, qiziq bo'lsa kerak. Oy, men seni duelga chaqiraman. Men seni o'sha duelda yutib yuboraman. U baribir meniki bo'ladi. Adashasan. Men uni tanladimmi? U meniki bo'ladi. U seniki yo meniki bo'lishini. Endi to'pponcha hal qilmaydi. Og'zimdagi Dolby svachkalari hamda ko'chmas skotchlari hal qiladi. Men seni skotchlab qo'yaman. Skotch? Adriano, Fernando, kerakmas! Sen aralashma! Menga qara! Og'zingdagi o'sha Dolby zvachkang ham, qo'lingdagi haligi ko'chmas ko'chlari ham senga yordam bera olmaydi. Chunki menda qora suv kirsovunlari bor! Ha! Ana endi men g'ayrat akani ketchupida seni otib o'ldiraman. Ha, qo'rqib ketdi deb o'yladingmi? Ha, men seni Bunyod Organization deb qanaqa deyiladi? Organization xlapushkalarda bayramona o'ldiraman. Qarang-a, seni kuning bitdi. Skotch seni ham. Ha! Ahmoq, axir kiyimimni dog' qilding-ku. Beting ham dog' bo'ldi seni. Endi men qanday qilib ketkasaman? Xavotir olma. Betingni qora suv kirsovunlarida yuvasan. Yo'q, Adriana, nima qilib qo'yding? Juliana,
qilvording yig'lab. Bo'ldi, boshqa yig'lama. Nimani buni reklama qilishim kerak? Ko'zingiz qizardimi, naftingiz tomizing? Naftingiz. Bo'ldi, bo'ldi, kuchim qolmadi. Bo'lovim ham yechib tashlay bo'ldi. Mana to'z bo'ldi. Rahmat. Bo'ldi. Stop. Men bu sovunni ushlaysiz, men ketdim. Okay. Mana. Okay. Mana kirsoningiz. Ijodingizga omad. James Cameron'dan ham qolishmasa qaytasiz. Men ketdim. Ushga beradigan gonorariz sizga bosh ko'zimdan sadaqa. Sog' bo'ling, yaxshilikda ko'rishingiz siz bilan. Shularni xom sanabsan, qayt. Menga qaralaring. Hozir boshqatdan chotki qilib, moshni qilib, klass qilib, mo'h qilib o'ynab berasanlar. Xomini doda xuzas. Qara, puli ko'pligidan tilim aylanmay qoldi. Xomini dodasi chiqdi. Nimani yana reklama qilish kerak? Xullas, bekalaring. Chotki. Mana. Yo. Endi oshib ketdi. Brat, aka. Unichi uyingizda o'zingiz ishlating, xo'p? Sabolin. Sabolin. Men buni aktyorman. Siz Gollivudda chiqadi, Kan festivaliga boradiganingizcha men qiziqib keldim bu yerga. Men ketdim, sabolin. Smile T reklama qilsa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi, bo'ldi, men ketdim. Nasqi qilsa bo'ladimi? Men bo'ldi, ketdim. Sabolin, yaxshilikni ko'rishingiz, ishlaringizga rivoj. Sabolin. Asal? Yo'q, men to'yim bor, to'yim bor. Kechirasiz. Gollywood dedimi? Kan festivali dedimi? Nima men sizlarga kan festivalga borib bitta oddiy vaza bilan bitta telefon yutib olaymi? Shokir menman sizlarga, ha? Undan ko'ra bular o'ynamasa o'ynamasin. Kafetga aktyorlar olaman. Mana shuncha aktyor tiqilyapti. Jora ha. Yig'ishlar ketdi, boshqa joyda olamiz. Yo'q parvoy. Umid opa, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Juda ham xursand bo'ldik. Ana endi esa navbat surprizga keldi. Shuning uchun agar siz tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Harakat qilaman. Tayyormisiz? Rahmat. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Hozircha yaxshi turibman. Charchamasdan. Oyijon o'tiring. Oyijon o'tiring. Va bularga ham tushunmaysan. Tursang o'tir deydi, o'tirsang tur deydi. Qani maqsadga o'tchi. Oyijon? Nima sensirayapsiz? Kuyovingizmi? Ha endi 15 yildan keyin o'g'illab ketadi-da endi. To'g'ri. Sizdan bitta og'izdan chiqadi. To'g'ri lekin. Oyijon, ko'nikib ketmaganiga hayron bo'lasan bularni. Siz deyishga arziydigan ish qilgan bo'lsa ham maylin ekan, kuyov jonvar. To'g'ri. To'g'ri. Oyijon, bu dadam bilan birgalikda aytgan ekansiz, biz ham mana sekin dadasi bilan qarib qolyapmiz. Shu barcha uy-joyimiz, mashinalarimizni o'g'limiz yo'q, mana 5ta kuyovimiz bor. Eng yaxshi kuyovimizga beramiz degan ekansizlar. Eshitib juda ham xursand bo'ldim. Va birinchi bo'lib mana to'ng'ich kuyov baribir birinchi bo'ladi-da, keldim. Keldim oyijon. Dadangiz bilan kelishibmizmi shu gapga? Ha, shunaqa qizingiz aytdi, shunaqa kelishibdi, boring tezroq deb jo'natdilar qizingiz. Qarib qolyapmiz dedimizmi? Ha, oyijon. Dadangiz qarib qolma, harakatingizni qiling dedilar. Ha. Ash paqillatib to'rtta qizni tuqqanmiz o'rgilay. Ha. O'g'il bo'lmadi deb shu payt kecha izlanlarda. Endi shu kuyovlarning ichida bittasi tuzuqroq chiqsa, shularga shu uy joylar bormi? Ana mashinalar bormi, hammasini o'tkazib qo'yilik degandilar bir. Ja, yaxshi qipsizlar. Oyijon, notarius tayyor, hamma shu yerda, shunda qo'l qo'yib bersangiz bo'ldi. Qarang. Voy, o'zim o'rgilay, o'zim o'rgilay. Oyijon? Adasi? Shotdamisiz? Ovozingizni chiqarib qo'ying, ovozingizni chiqarib. Shotdamisiz, Abdulla hoji? Ha, ovozi ham chiqmay qolgan. Oyijon, agar meni mana shu narsalarga arzimay deydigan bo'lsangiz, mayli, boshqa kuyovlaringizni ham bir ko'ringlar, hozir kelib qolishsa kerak, bitta. Chaqchi, qolgan. Ha.
keling. Mehribon. Ona, keling. Sizga pastimendigizga borasizda yelkam teshvordingiz. Qani munda o'tiringchi, Kyotora. Qaynonam deganda ochlar gullar. Qaynonam deganda sayrar bulbullar. Qarang. Qaynonam deganda alik olgaysiz. Ha. Ushbu assalomu alaykum deganimni qabul qilgaysiz, onajon. Voy, shu boshida qabul qilib qo'yganmiz, endi qatti ham boramiz. Shu hindlarga o'xshab hokifoyingizni o'rardim. O'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi, onajon. Aynan sizdan qanimda o'tiringchi, siz ham shu xabardan boxabarsiz shekilli. Shunday, onajon. Keptilar bojamiz ham. Men quruq qop ketmaydi deb. Biz qizingiz bilan anchadan beri sizga bir sovg'a tayyorlab yurgan edik. Rasa o'yladik, nima sovg'a qilsak ekan, nima sovg'a qilsak ekan deb rasa o'yladik. Oxir oqibat biz topdik, onajon. O'sha siz yaxshi ko'rgan, qizingiz ham yaxshi ko'radi o'sha narsani. O'sha o'ylab, o'sha siz yaxshi ko'rgan o'sha ilonni sizga sovg'a qilmoqchimiz, onajon. Ajoyib. Qarang. Abu, o'zimizni qarindoshlar bilan o'zimizni qo'rqitamiz deb o'ylabsiz-da endi? Yo'q. Onajon, qarindosh qarindoshga yaqin bo'lish kerak dedim, xolos, onajon. Qatta ko'rgansiz. Ikki boshli ilon bir boshli ilondan qo'rqqanini. Topqa to'g'ri. Mana oxirgi payt 3 yil kela olmadim uyingizga, sababini bilasiz nima kela olmaganimni. Ha, shuna shundan gapiraylik. Boja 3 yil yo'q bo'lib ketgan odam birdaniga mana bu xabardan keyin paydo bo'lib qoptilar. Yo'q, boja buni sababi bor. To'g'rimi, ayjon? 3 yildan beri qaynonamni uyiga kelmaganimni sababi har 2 kunda qaynonam biznikida. Onajon, o'sha oxirgi marta 1 oy turib kelganingizni eslaysizmi? Voy, shunaqa mazza qildim oshxonada, shunaqa yotdim, onajon. Ha, endi oshxonada yotganingizga rahmat deng, xo'pmi? Ko'chadan ham kirgizmasligimiz mumkin edi ichkariga. Qilgan qilmishlaringiz esingizdami? Bir oy bekorga turmaganman sizikida. Oyijon, esimda, onajon. Endi ichkilik bu endi odamni avrab qo'yar ekan-da, onajon, nima deysin? Kenja kuyovingiz ham kelyaptilar. Voy, bo'ylariga bo'y tuman. Bunisi boshqacharoq. Buni qara. Abu kichkina qiz, yo'g'a kuyovingiz ham kelibdi-ku, ha? Assalomu alaykum, onajon. Va alaykum assalom. Qo'yib qo'ying. Bunisi voy. Urib qo'ying, kechirasiz. Bunisi hali yoshda endi. Bunisi hali. Onajon, yaxshimisiz? Anu, aytgancha hech so'rayman deyman, esimdan chiqib ketadi. Sizga sovg'a qilgan mashinam qalay? Yumshoqmi? Turibdi. Yo, men kir mashinam nazarga tutdim. Ha. Yaxshimi? Kir mashina almashganiga 5 yil bo'lgan. Voy, sovg'a qilganim qani? Sovg'a qilganingiz mana kattasinikiga jo'natganmiz. Bitta narsa eshitdim, juda xafa bo'ldim. Kuyovlaringizga uy bilan mashinangizni meros qilib berayotgan ekansiz. Men uni uchun kelmadim. Noto'g'ri o'ylamang. Menga asosiy narsa mehr, oqibat. To'g'rimi, ona? Bu dunyoda asosiy narsa mehr, oqibat qoladi, bo'ldi, to'g'rimi? Boja, uzr bu, bilmaysizmi? Paxta nech puldan bo'layotgan ekan hozir? Ona gapiraveradi-da bular. Onajon, o'shanga nima deysiz? Men uni uchun kelmadim. Prosta bitta gap aytaman, faqat noto'g'ri tushunmaysiz. Mashina so'rayapti, uy so'rayapti deb o'ylamaysiz. Mana, bojalarim ichida yaxshimisizlar, bojalar? Yaxshimiz. Bojalarimiz ichida eng endi qiynalganrog'i qizingizga mehribon. Nevaralaringizni bog'chadan olib kelib, kirlarni yuvib, ovqatlar qilib qo'yadigan kuyovingiz menmi, to'g'rimi? Endi sizga o'xshagani yo'q abu bilan orasida. To'ppa to'g'ri, ona. Yaxshi deb bu, to'g'rimi? Dushmanim keldi. Voy. Suymagan suyganim keldi. To'y qildim dushmanim keldi. Yo'lga kepaldi. Suyganim keldi. Sog'ini yig'lagim keldi. Ona jonim kelmading. Sog'ini yig'lagim keldi. Ona jonim kelmading. Assalomu alaykum. Va alaykum. Bo'ja yaxshimisiz? Yaxshimiz. O'zim o'rgilay sizdan. Qani siz ham bir yaqinroq keling. Uzr ojim. Mana bu qatdan keldi. Ha? Bu ana to'ydan tushdi Sarpoda. Stili shunaqa. To'yga bormadingiz? Nevara to'y qilgandik. Endi siz ham shu onangiz bilan otangiz
Bular bo'lmasga shu 15 kunda to'y qilavorar ekanda. Juda jonimizga tegdi oldi berdi qilavurish, xo'pmi? Uzr ajon. O'sha boshida berib qo'yganlarimizni 15 yil yeb yotsangiz bo'ladi. Uzr ajon. O'shaning uchun bormadik endi, bolagina. Endi ajon uzri shu hali bulardan ertaroq kelgandim. Endi hali aytadi-yu, boja-bojani ko'rsa hali urush to'polon olib ketadi deydimi? Ha. Maytdan qarab turdim-da. Ha. Bularni hammasini dardi uy. Ha. Menga uyingiz kerak emas, oyijon. Nima kerak sizga? Uyingiz kerak emas, oyijon. Orqadagi 4 gektar bog'ni bering. Ha? Uyingizdan 8 tasini olib olaman. Hali. Ana. Noinsoflari karnay juda ham, ha? Yana bittasi bor. Voy voy, buncha ko'p ekan. Mashinada yo'q bo'lib ketgani uchun esingizdan ham chiqib qo'ygan. Buncha ko'p ekan bular. Endi ko'p qiz tug'ib tashlagansiz-da, onajon. Kuyov, qanisi? Kelyaptimi? Sherjon 100 yoshga kirgan. Mon bo'ling baxtimizga bosh bo'ling. Asal onam shakar, qand onam. O'g'il qiz mehr suyib onam. Ishdi, to'xtadir. Ha, okay, uzr. Uy dahshat, yevro remont, 8 xonali. Ha, ko'p kisi bor. Rasmini yuboring. Olmasdan. Olta da remont hozir yuboraman. Ey, bo'ja, voy bo'ja. Ey, onam turibdilar. Bosh kim ekan egasi buna? 1 2 3 4. Oyi, men hammasini hisoblab chiqdim. Mana shu otimga bo'yicha mehmonxona 6 kvadrat. Oshxona 4 kvadrat, spalniya bo'lsa 5 kvadrat, hammasi bo'lib ketadi, yo sizga 70 ga 30 bo'ladimi? Qo'shamiz. 65 ga 35. Ya, bo'lmaydi, qo'shish kerak. 65 yarim ga 35 yarim. Hozir mana 4 tasini orasiga tashlayman o'zingni. Men endi tanishtirib qo'yay kuyovlarimni sizlar bilan. 5 ta qizni dunyoga keltirdik. Otasi bilan. Ha. Behisob shukr, umrlari uzoq bo'lsin. O'sha changallagancha hali changallab o'tiribdilar kallalarini. A! Abdulla aka! O'zingiz o'rgiling. Umringiz uzoq bo'lsin. Siz bilan yomon turmush qilmadim, adajon. Alloh razı olsun. Sog' bo'ling, iloyim. Oq yub oq taradilar qizlarimizni. Biridan biri yaxshi kuyovlarga uzatdik. Birinchilari domlalar institutda. O'zim o'rgan. Rahmat. Bitta institutda rektori bo'ladi bu kuyov. Xudo xolasi. Mana u kuyov ipodromda bozor qiladi. Dada jonim yaxshi taminda, ha? Dada. Bu biznesmen. Burisi endi hali juda bir biznesni qo'lini ushlagan joylari yo'q-u, qattan ilinsa ushlaydigan odam. Shunaqa joylardan. Lekin hozirgi kunda qizimni ko'yniga juda yaxshi qaraydi. Rahmat ona. Bunisi makler. Uy olib, uy sotadi. Ada. Uylari cho'tkisi bor, cho'tki saqlay olmaydi. Munda o'tib turing. Uy kerak emas, bog'. Artisi o'zimizdan chiqqan. Bunisi artis. Ha, Tohir Sultan. Endi o'zim o'rgiling. Hammalari bir-biridan yaxshi. Hammalari yu lekin onasini ko'rib qizini ol degan joylarida o'zimizga havas kelib qizlarimizga oshiq bo'lishgan. Lekin qizlarimizdan hammalari ko'ngillari to'q. Oxirgi paytda shu ota-onalarga bu tashvish ekan. Yoshlari sal katta bo'lgandan keyin mana shu o'y joylar qaysi biriga qolish kerak, nima qilsa bo'lar ekan degan tashvishga tushib qolar ekan. Biz ham adasi bilan kelishib kuyovlarimiz qaysi birlari yaxshi ekan orada, qaysi birlariga shu uy joylarni qoldiraylikkin deb bir maslahat qilgan edik. Adajon, maslahat qilib qo'ying. O'ylab adasi bilan maslahat qilsak, kuyovlarimiz orasida yomoni yo'q ekan. Bizi qizlarimizni yaxshi yomon gaplariga quloq solib, ularga hojali qilib, farzandlarini boqib, uy joylarini chiroyli qilib qarab o'tirib, hozirgi kunda ham bularni aytayotgan niyatlari bizdan keyingi hovlilar qarovsiz qolmasin, o'zimiz o'zlaridek guldek qaraylik degan maqsaddagina mani oldimga tashrif buyurishgan. Lekin biz adasi bilan bir niyatlarni o'ylab qo'ydik. Rahmat, rahmat. Mana shahrimiz kundan kunga obodonlashyapti. Qanchadan qancha sitilar qurilyapti. Xabaringiz bor. Rahmat. Bitta uyni beshtasiga bo'lgandan ko'ra
hammalariga nevaralarimizga deb har bitta rayondan City'dan ya'ni uy oldik kuyovlarimizga. Marhaba bo'lsin. Bu uyimiz sotilgan allaqachon bolajonlar. Ana hovlini bermaysizmi? Hovlini sotganmiz. Men ketdim. Iyo. Qayoqqa? Ipatoq tomonga. Yo'q, hovli sotilgan. Hovlini puliga hammaylarga City'lardan xonadonlar oldik. Onajon, onajon, ana gaptiras aylantirdingiz, oraga dadamni ham qo'shdingiz, so'rs qo'rqib turdim. O'g'lan planda bormi hali 5 ta qizdan keyin deb to'g'risi. Hech qachon kechi yo'q, kechi yo'q, hech qachon. Nima bo'lganda ham farzandlarimiz baxtli bo'lsin. Yigitlarga Alloh o'zi shunaqangi omad bersinki, hech qachon ota-onasini davlatiga, ota-onasini davriga qarab shakllanmasin. Ularni o'zlari zabardast, ajoyib yigitlar bo'lsin. Farzandlarimiz, ya'ni qizlarimizni ishonib topshirib ketadigan yigitlar bo'lsin, ilohim. Rahmat anajon. Rahmat ustoz sizga. Rahmat. Umid opa, tan olish kerak sizdagi aktyorlik mahorati va improvizatsiya uncha-muncha aktyor va aktrisalarimizda ham yo'q. Qoyil qolmay iloj yo'q. Olqishlar bilan yana sizga. Qo'ldan kelgancha. Shuning bilan aristokratlar ko'rsatuvining 15-chi soni o'z nihoyasiga yetdi. Azizlar, ko'rsatuvimizda ijodiy hamkorlikda bo'lgan barchaga minnatdorchilik bildiramiz. Xususan bosh homiyimiz Smiley savdo belgisiga. Grimyorimiz Akram va Sakdianaga. Liboslar bo'yicha Svetlana S liboslar saloniga va musiqiy hamkorimiz Via Major guruhiga guldurras qasiga. Aziz tomoshabinlar, agar sizlarda ham mana shunday qiziqarli sahna ko'rinishlari uchun professional ssenariylar bo'lsa, mana bu manzillarga murojaat qiling. Sizning ijod namunangizni aristokratlar sahnasiga olib chiqamiz va sizni moddiy ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlaymiz. Aziz do'stlarim, yurtdoshlarim, biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Rob borasa, bir haftadan keyin albatta diydorlashamiz. Ko'rishguncha. Aristokratlar ko'rsatuvini jonli tarzda tomosha qilishni istasangiz, quyidagi manzillarga murojaat qiling.